Salom do'stlar, bugun biz mana shu o'zga sayyoraliklar qamoqxonasidan qochib ketamiz. Bu o'zga sayyoraliklar qamoqxonasidan biz qochib qutula olarmikinmiz? Video so'ngida bilib olasiz. O'yinga ham kirib oldik do'stlar. Like va obunani bosing. Biz bugun mana shu o'zga sayyoraliklar qamoqxonasidan qochib ketamiz. Mana qamoqxonada mana bu o'zga sayyoralik va biz boshladik. Like va obunani bosing, kanalga obuna bo'ling. Mana bu rasmni olib tashlaymiz. O, chiqish yo'li. Menimcha mana bu yerga barmog'imni qo'yishim kerak. Uy. Bu yoqdan endi o'tamiz. Mana endi bu yoqdan. Xo'sh. Bu yoqqa yurishimiz kerak ekan, mana ko'rsatib turibdi. Pastga tushamiz. Endi sakrab o'tish kerak. Bu yoqqa ham yana bitta uddalatib qo'yil. Oy. Oxirgisidan o'ta olmadim. Endi nima qilish kerak? Bu yoqqa o'tish kerak ekan. Boraveraylikchi. Xo'sh, ana endi ha, zinadan birinchi uni otverkani olish kerak. Ibi chiqib bo'lmayapti. Ha, mana bir balo qilib chiqdik. Sakrab o'tamiz. Oppa. Olamiz. Ana olg'a. Mana buni buzish kerak ekan. Buzamiz. Buzildi. Ana olg'a, olg'a, olg'a. Bu yoqdan o'tishimiz kerak ekan. Oppa. Yana buzish kerak ekan. Mana endi bo'ldi. Bu yoqdan o'tib bo'lmas ekan. Demak, bu yoqdan o'tamiz. Bu yoqqa yurish kerak deb ko'rsatib qo'yibdi. Yana barmog'imizni ko'rsatamiz. Yuqoriga chiqyapmiz obunachilar. Yuqorida bizni nimalar kutyapti o'zi? Mana bu yerda politsiyachi bor ekan. Mana bu yerga barmog'imizni qo'yib olishimiz kerak. Bizni ortimizdan qo'yapti, ortimizdan qo'yapti. Bizni tuta olmaysan. U tutib oladi o'zi. Mana u tepaga barmoq izimizni qo'yishimiz kerak. Tilim ham aylanmay qoldi o'zi. Mana barmoq izimni qo'ydim. Ana endi tezroq yugurish kerak. Yugurish kerak, bizni tutib olmasin. Tezroq, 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 tezroq. Mana bu yerdan tepaga ko'tarilish kerak shekilli. Ko'tarilamiz. Mana bu yerga chiqib olish kerak ekan. Mana chiqib ham oldik. Ana endi barmoq izimizni qo'yamiz yana. Xo'sh, ana endi bu yoqqa sakrash kerak ekan. Hoppa. Olg'a, olg'a, olg'a. Bu yoqqa sakraymiz. Endi qayoqqa? Chiroqni ustida o'tishimiz kerak ekan. Chiroqqa sakraymiz, keyin u yoqqa sakrashimiz kerak ekan. Uddalayman. O'q qo'yil. Endi bu yoqqa uddaladim. Mana endi bu yoqqa sakrash kerak. Yana buzish kerakka o'xshaydi. Mana bu. Menimcha Marsdagi qamoqxonadan qochyapman shekilli. Biz albatta bu qamoqxonadan qochamiz va Yer sayyorasiga qaytamiz. Buning uchun esa like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Bu ishni qilasiz degan umiddaman. Bu yerga o'zga sayyoraga maxluqcha bor ekan. Qani kel. Mana sen. Men o'zga sayyoralikchani o'ldirdim. Ana endi davom etamiz. Bu yoqdan sakrash kerak ekan. Ana endi u yoqqa. Endi bu yoqqa sakramiz. Yana bitta maxluqcha bor ekan. Mana senga. Yana bitta. Namcha bu maxluqchalar. Barmog'imizni qo'yamiz. Men yuqoriga ko'tarilamiz desam, pastga tushdik-ku. Xo'sh, endi qayoqqa? Sakrab o'tamiz. Yana bitta sakrash kerak ekan. Yuqoriga ko'tarilamiz, yuqoriga. Bu yoqdan o'tish kerak ekan. Ibi! Yana bir urinish. Uddaladim. Endi narvonga. U chiqdim, xayriyat. Ana endi mana bu narvondan ko'tarilishimiz kerak. Qani, olg'a, olg'a, olg'a. Yiqilib ketdim. Uzr, obunachilar, men ham xato qilib turaman. Mana, olg'a. Endi bu yoqdan o'tish kerak ekan. Juda tez-ku. Shu payt o'tamiz. Ana endi bu yoqdan. Shu payt o'tish kerak. U yoqqa o'tib bo'lmaydi-ku. Ha, pastga sakrash kerak ekan. Qani endi olg'a, davom etamiz. Uyga qayoqqa yurish kerak edi? Juda ham tor joy ekan o'zi ham. Men qayerga kelib qoldim? Bu yoqqa yurish kerakmi yoki? Ha, bu yoqqa ekan. Ibi, hovli chiqmadi-ku bu yerdan. Endi qayoqqa? Pastga tushamiz. Mana tushib ham oldik. Bu yoqdan juda tez o'tayotganmiz. Mana bularga tegmaslik kerak. Voy, o'tib oldim, xayriyat. Ana endi qayoqqa? Yana bitta o'zga sayyoralik maxluqcha. Qani bu yoqqa kel. Qo'yil, biz uni o'ldirdik. Endi mashina ustiga sakrash kerak shekilli. Birinchi ustiga, keyin mashinani. Bu yerda ham bitta sayyoralikcha bor ekan. Uni ham o'ldirish kerak. Qani bu yoqqa kel. Mana senga. Bu yerni ham sindirish kerak ekan. Mana endi bu uyga yana bitta bor ekan. Ulan, muncha ko'p ekan bu maxluqcha. Mana senga. Endi mana bu yerdan o'tish kerak ekan. Shunday sakrash kerak. O'tdim. Qani olg'a, olg'a, olg'a. Bu yerdan sakrash kerak ekan. Zo'rg'a sakradim. Qani endi bu yoqdan. Qani olg'a. Bu yoqdan sakrab, o'ta olmadim. Yana bir urinish. Yana bir marta sakrash kerak. Bu yoqdan ham. Ana endi bu yoqqa borishimiz kerak ekan. Bu to'siqlar men uchun cho't emas. Hali men bundan keyingi videolarga qiyin kartalar ham o'ynayman hali. Bu yoqdan o'tamiz. Ana endi bu yoqdan. O'tib ketdi. Ana endi qayoqqa ekan? Boraveraylik, chiqay. Bir yom ko'zda sayyoralik bor ekan. Qutining ichidan chiqdi. Mana bu yerda. Bu haqda yo'q. Endi bu yoqqa. Ket, ket, ket. Yana bitta. Mana sen. Ulardan pul tushib qoladi. Ana endi qayoqqa boramiz? Bu yoqqa sakrash kerakmi? Mana yana bitta bor ekan. Uni hozir o'ldiramiz. Qani kel. Mana sen. Unaqa o'zga sayyoraliklar bitta zarbaga o'lar ekan. Men albatta bu Marsdagi qamoqxonadan qochaman va yana Yer sayyorasiga qaytaman. Yana bitta maxluqcha, bu maxluqchalar odam bezor qilib yubordi. Juda ham ko'p ekan. Mana senga. Bu yerni ham sindirish kerak. Mana shuni. Davom etamiz. Yana bitta chiqdi. Zo'r mavsum qoldi, lekin zo'r ketar ekan, to'lmas ekan. Zo'rim to'lmayapti. Nima qilamiz endi? Kvartalga kirish kerak shekilli. Qani ketdik kvartal tomon. Yo'q. Kvartalga kiramiz. Qani olg'a. Men qayergaman? Bu sayyora Marsga ham o'xshamaydi. Bu sayyorani qanaqa sayyora deb o'yladingiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Menimcha bu sayyora Mars sayyorasi. Yana bilmadim. O'zingiz kommentariyaga yozib qoldiring. Qaysi sayyoraga o'xshaydi? Gravitatsiya ham past ekan. Balonga sakrashimni qarang. Ana endi bu yoqqa yana bitta bor ekan. Mana senga. Ana endi bu yoqqa. U endi bu yoqqa. U yana pastga tushirib yuboraymi? Iyiga qo'y. Aynan qayoqqa borish kerak? Xo'sh. Bu yoqqacha keldik. Ha, yuqoriga chiqamiz. Bu lianalar ham juda g'alati ekan. Endi bu yoqqa o'tish kerak ekan. Endi mana bu yoqqa. Yana bitta maxluq. Mana senga. Xo'sh, endi qayoqqa boraman? Bu yerga qayerga to'g'ri ekan? O'zga g'alati quroli. O'zga sayyoralarga qarshi kurashar ekanman. U jang boshlandi. Mana senga, mana. O'zga sayyoraliklar meni o'ldirishmoqchi. Yerliklar eng zo'ri. Mana senga. Deyarli yengdim. Uy, men yo'lma keldi. Mana senga, mana. O'ldirib qolaman. Uy. O'lib qolishim mumkin. O'lib qolishim mumkin. Jonim juda kam, juda kam. Uy, maxluqchalar qayerdan keldi? U bitta yoqqa ketyapti. Mana senga, mana. Maxluqchalar kemani ichidan tushdimi, nima balo? Mana senga, tegmayapti. U, men yengdim. Qo'yil. La'nati. Ular kemasi portlab ketdi. Portalga kiraylikchi. Bu galaktika juda ham g'alati ekan. Qamoqxonasi ham bu oyga o'xshaydimi? Yo, oymi bu yer? Oyga o'xshaydi. Bilmadim yana. Menimcha bu oy. U do'stlar, biz bu o'yinda yutdik. Biz g'alaba qozondik. Qoyil. Men bu o'yinda yutdim va menga kishan berishdi. Ana endi men politsiyachilik qilaman. Qoyil. Men bu o'yinda yutdim do'stlar. Men endi politsiyachilik qilaman. Men mana politsiyaga aylanib qoldim. Men bu o'yinda yutdim do'stlar. Qoyil. Albatta like bosing, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Yangi videolar albatta chiqadi. Xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.